ozodlikka sakkiz million dollarga teng mol mulki talon toroj qilinganini so'zlab bergan jizzaxlik fermer alijon kamolov militsiya va soliq xizmati xodimlari tomonidan do'pposlandi alijon kamolov hodisaning oltinchi yanvar kuni jizzax shahrida o'ziga tegishli issiqxonada ro'y berganini yozadi ozodlikka yo'llagan maktubida kamolov o'sha kuni uning umid a fermerlik xo'jaligiga qarashli issiqxonada tintuv o'tkazish vaji bilan kelgan militsiya xodimlari uning ko'ziga va oyog'iga shikast yetkazishganini iddo qilmoqda kamolovning aytishicha mahalliy militsiya tayanch punkti noziri va soliq inspektori issiqxona ichkarisiga kirib u yerda taftish o'tkazish istagini bildirishadi biroq fermer nazorat qilish to'g'risidagi buyruqni taqdim etishni talab etadi shunda ular hech narsadan hech narsa yo'q qonunga zid ravishda ichkarida tintuv olib borishlarini aytdi va tintuv o'tkaza boshlashdi men bolalarim va turmush o'rtog'im bilan darvozani ularning ustidan qulflab zudlik bilan ularni noqonuniy hatti harakatlaridan xabardor etish maqsadida tegishli idoralarga bormoqchi bo'lib turganimda darvozani tepib buzib ochmoqchi bo'ldilar shunda men ularga noqonuniy hatti harakat qilmasalaring tegishli idoralarga murojaat qilmayman deb aytdim ular esa bunga ko'nishdi va men darvozani ochishim bilanoq ko'zimga qat zarb bilan musht kelib tushib oyog'imdan kuchli tepki yeganimni bilaman alijon kamolov fermer hodisa uning o'g'illari tomonidan video tasvirga tushirilganini bildirdi so'ngra militsiya va soliq xodimlari alijon kamolovni jizzax shahar militsiya idorasiga olib ketishadi kamolov militsiya idorasida to'rt soat davomida ushlab turilganini aytadi uning qo'shimcha qilishicha militsiya va soliq xizmati xodimlari video tasvirni qaytarib bergani evaziga uni qo'yib yuborganlar alijon kamolov do'pposlanishidan bir kun o'tib o'zini dastlab militsiya xodimi deb tanishtirgan shaxs amalda soliq inspektori ekanini ma'lum qiladi kamolov va soliq inspektori o'rtasidagi suhbat videosi ozodlikka yetib keldi ozodlik hodisa yuzasidan jizzax shahar ichki ishlar idorasidan izoh olishga muvaffaq bo'lmadi uchinchi dekabrda ozodlik jizzaxdagi umid a ah, xo'jaligi rahbari alijon kamolov taqdiri haqida videolavha namoyish qilgan edi videolavhada qirq to'qqiz yashar alijon kamolov ikki ming to'rtinchi yilda o'zgalar mulkini talon toroj qilish mansab vakolatini suiiste'mol qilish kabi soxta ayblovlar bilan qamoqqa olingani qiynoqlarga tutilgani va umrining to'rt yilini qamoqda o'tkazganini so'zlab bergan edi shuningdek kamolov ozod etilguniga qadar uning xo'jaligiga tegishli sakkiz million dollarlik mablag' bank hisobidan g'oyib bo'lganini da'vo qilgan edi tadbirkor ayni videolavhadan so'ng o'ziga nisbatan bosimlar kuchayganini aytadi alijon kamolov o'zining do'poslanishi yuzasidan jizzax viloyati milliy xavfsizlik boshqarmasi boshlig'iga shikoyat arizasi yo'llaganini ham bildiradi o'z maktubida